Камада бронза медалина қолға кірсе керек Дарья. Чүнки тынып тынчымас Екатерина Веденеева. Хамда Тахмина Икромова бар. Асосий рақиба. Энди ортада битта италиялык спортчу бар-ку, уни биз бироз ҳисобламаймиз, хафа бўлмайдилар. Чүнки натижалар учун ажратилган вақт деб қабул қиласиз. Екатерина Веденеева хам барча предметларда ҳозирча сорундор бўлиб келяпти. Веденеевада 2та кумуш, 1та бронза, ёмон эмас. Bu yönelişte hem uzağa olan nazarında bronza alsa gerek. Harkalay şu aspadan çık etmedi. Eğer İtalyalık sporcu rakavat kurs etmese, eğer İtalyalık sporcunun olmadı çapsa ihtimal savrundurla katora kırmaya konuşan mı? Yani İtalyalık sporcu aslında uzun kok kuraşta 70 yılında gelirken ve asmalar maşada 28-85 puan netice bile 4. yılında gelirken. Dastur boshida biroz bo'sh boshladi xatolar bilan Veneyeva va oxiriga kelgan lekin tempni tushirmadi. Oxirigacha kurashni davom ettirdi. Bu tahsinga sazovor. Ekaterinaning chiqishi bir so'z bilan aytganda final raundida ishtirok etishga munosib qatnashuv bo'ldi. Faqatgina shu boshidagi ikkita juziy xatoni inobatga olmaganda biraz horg'in cho'kdi sportchilar balkonda degan o'rindiqqa Veneyeva bu chiqishdan albatta aynan boshidagi xatolardan noroziligi yaqqol ko'zga tashlanyapti. Mana o'sha kamchiliklardan biri hozir takroran namoyish etib berildi. Agar o'sha tasmani oyog'i bilan bosolmaganda mana shu xato bo'lmas edi. Tasmani orqa qismini, pastki qismini bosib olganicha tasma harakatini davom ettira olmadi. U va uni boshqatdan o'sha oldingi pozitsiyaga olib kelishga to'g'ri keldi. U vaqt ketdi, tep ketdi. O'zi bugun sal tasma qaysarlik qilyapti ko'pchilik sportchilar uchun. Bexato juda kamdan-kam sportchilar o'z kompozitsiyalarini yakunlaydi. Bitta yoki ikkita sportchi yarishmasa, qolganlar barchasi xato bo'ldi. The score of Yekaterina Veneyeva. Demek ki Veneyeva gol yapar. 115 bar. 115. Kutulmaganda. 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 Ana shu xato bilan, hattoki